Assalomu alaykum. Londondan sizni qarshilab navbatdagi dunyo dasturimizga taklif etamiz. Bugungi mavzularimiz: kurash maydonida erkaklarga qarshi teppa-teng turayotgan va hatto ularni yutayotgan hindistonlik qiz muvaffaqiyati siri nimada? Fazogir bo'lmoqchimisiz? Ariza topshirishga shoshiling. Yevropa fazo agentligi nogironlar daxil barcha istovchilar uchun tanlov boshladi. Mol boqar, tovuq boqar fermerlar qatoriga endi kapalak yetishtiruvchilar qo'shilmoqda. Kapalakdan naf nima? Keling, dastlab Liviya yaqin tarixidagi hodisaga to'xtab o'tamiz. Bundan 10 yil avval Liviyada o'sha vaqtga qadar mamlakatni 40 yildan ko'proq boshqargan Muammar Qaddofiga qarshi keng miqyosli noroziliklar boshlangandi. Bu hodisalar BBC muxbiri Firas Kilani uchun alohida shaxsiy ahamiyatga ham ega, chunki uni hamkasblari bilan birga hibsga olgandilar. Lavhamizda ko'ngilni xira qiluvchi tasvirlar bor. Muammar Qaddofi kuchlari tomonidan o'ldirilgan mahbuslarning ustixonlari. Ular tuzumga qarshi chiqishgandi. 50 kishi otilgan, jasadlari esa yoqib yuborilgan. Xuddi shunday taqdirdan men zo'ra qutulib qolganman. BBCdagi ikki hamkasbim bilan birga meni ham shu joyga tashlashgandi. Xayrli kech. BBC jamoasi Liviyada kaltaklandi va soxta qatl ijro etildi. Bizni harbiy bazadagi maxfiy qamoqxonada ushlab turishdi. Uni Qaddofining o'g'li boshqarardi. Qaqshatqich janglar boshlandi. 6 oydan so'ng Qaddofi ona shahri sirtga chekindi. Bir oylik jangdan so'ng uning korteji NATO qiruvchi samolyotlari tomonidan bombalandi. O'zi triklayn asirga olindi. Biroq keyinroq tushunarsiz vaziyatda o'ldirildi. 10 yilning ichida Liviyaga bir necha marta keldim va mamlakatning parchalanib ketishini dahshat bilan kuzatdim. Isyonchilar ko'plab guruhlarga bo'linib ketishdi. Ularning eng uyushganlari islomchilar bo'ldi. It's very sad to look back now. Yan Martin BMT'ning Liviyadagi yangi vakili edi. The legacy of Gaddafi was even worse. Qaddofining merosi biz tasavvur qilganimizdan ham yomonroq edi. Qudratni saqlab qolish uchun jamiyatdagi parokandalikdan foydalandi. Ammo menimcha, Liviyani o'sha vaqtdan beri ta'qib qilib kelayotgan eng katta muammo bu qurolli guruhlarni epla olmaslik va xavfsizlik sohasidagi tarqoqlik edi. Ana shunday guruhlardan biri AQShning Benghazidagi konsulligiga hujum qilib, elchi va 3 nafar amerikalikni o'ldirdi. Tripoli 2013 yilgacha islomchilar va boshqa jangarilar nazorati ostida edi. Ular Qaddofi tuzumiga aloqador har qanday shaxsning yangi siyosiy jarayonda ishtirok etishini taqiqlaydigan qonun chiqarishdi. Bu burilish nuqtasi bo'ldi. O'zlarini chetga surilgandek his qilgan liviyaliklar yangi yetakchi General Xalifa Haftar atrofida birlashdi. Men u bilan 2015 yil Liviya milliy armiyasi tashkil qilinishidan oldin gaplashgandim. U Sharqiy Liviyani qo'lga kiritib, ekstremistlarga qarshi jang boshlagan. 2019 yil Marokashda o'tgan muzokaralarda turli fraksiyalar yangi hukumat tuzish haqida siyosiy bitim imzolashdi. Ammo 4 yildan so'ng General Haftar Tripolini olish uchun hujum boshladi. Natijada 100 minglab tinch aholi uy joyini tashlab qochdi. Mamlakat bir yil davomida fuqarolar urushi girdobida qoldi. Oktyabr oyida Jenevada o't ochishni to'xtatishga kelishildi. Liviyalik yozuvchi Juma Buklib Qaddofi davrida 10 yilga qamalgandi. U tartibsizlik va xudrezliklarni Londondan turib kuzatdi. Men undan Qaddofining ag'darilishi Liviya boshiga tushgan og'ir ko'rguliklarga arzirmidi deb so'radim. Men Qaddofi tuzumidan zarba yegan va uning intihosini tasavvur qila olmasdim. Uning davrida odamlar butkul umidsizlikka tushgandi. Hozir esa tartibsizliklarga qaramay, tez orada yarashuvga erishamiz degan umid bor. Qo'zg'olondan 10 yil o'tib, bu yil oxirida saylovlar o'tkazish aytilmoqda. Ko'pchilik nihoyat Liviyada tinchlik bo'lar deb umid qila boshladi. Hindistonlik Divya Kakran haqiqiy polvon qiz.
manaman degan erkakka bas kelib, tom ma'noda kuragini yerga tekkiza oladi. Uning kurash sportiga qiziqishi tasodifan ota-onasidan dakki eshitgan vaqti boshlangan. O'shandan beri u ko'p musobaqalarda yutib chiqdi va hozirda orzusi Olimpiya o'yinlari. Divya Kakran hamdo'stlik va Osiyo o'yinlarida medallar yutgan. 22 yashar qiz Hindistonning eng oliy sport mukofotlarini qo'lga kiritgan eng yosh kurashchilardan biri. Hech o'qishga qiziqmaganman. Maktabga borsam yig'lardim. Shu sabab onam meni mahalladagi kurash to'garagiga berdi. O'zi kurashdan bezib yana maktabga qaytadi deb o'ylagan. Ammo maktabdan ko'ra kurashga ko'proq qiziqdim. Tez orada mahalliy kurash bellashuvlariga chiqa boshladim. Qizlar bilan kurashganimda tomoshabin ko'p bo'lmasdi va men juda oz, atigi 4 dollar pul olardim. Ammo o'g'il bolalarni yenga boshlaganimda qiziqish kuchayib ketdi. 8 yoshimda bir bolani yiqitdim va 41 dollar ishladim. Hayotimda buncha ko'p pul ko'rmagandim. Xullas, Divya bolaligidan o'g'il bolalarni yengib nom qozondi. Ba'zan men uchun kerakli sut yoki sariyog' olishga ham pulimiz bo'lmasdi. Onam kurashchilar kiyimini tikardi. Otam esa ularni men kurash tushadigan maydon yaqinida sotardi. Shu yo'l bilan pul topardik. Divyaning akasi ham kurashni sevgan. Ammo otasi ikki farzandining kurash mashg'ulotlari uchun ketadigan xarajatlarni ko'tara olmagan. Otam mendagi ishtiyoqni ko'rgach, kurash bilan shug'ullanishim zarurligini aytdi. Akam esa men uchun o'z qiziqishini qurbon qildi. Divya faqat sahnadagi raqiblari bilan kurash tushmagan, balki mashg'ulot payti kiyadigan kiyimi bois uni uyaltirganlar bilan ham kurashishga majbur edi. Ular otamga kelib, pul kerak bo'lsa yordam beramiz. Nega qizingni kurashchi qilyapsan deyishgan. Endi esa o'sha odamlar otamga men bilan faxrlanishlarini, o'z qizlaridek ko'rishlarini aytishadi. Divya Hindistondagi COVID karantini davomida ham mashg'ulotini to'xtatgani yo'q. Chet eldagi murabbiyisi video aloqa orqali unga ko'rsatma berib turdi. Nom qozonishni istayman. Olimpiadada medallar yutib, tarixda qolmoqchiman. Oringizda fazogir bo'lishni orzu qilganlar bormi? Unda diqqat bilan eshiting va tomosha qiling. Yevropa fazo agentligi fazogir bo'lishni istaganlar uchun tanlov e'lon qildi. Unda nogironligi bor shaxslar ham ishtirok etishlari mumkin. Agentlik tanlov jarayonida hamma uchun teng imkoniyat yaratishga intilmoqda. Hech fazoga uchishni orzu qilganmisiz? Hozir omadingizni sinab ko'rishning ayni vaqti. Oldinlari fazogir sifatida harbiy sohadan chiqqan yosh yigitlar saralangan. Ammo 1991-yili G'arbiy Yevropa tarixida ilk ayol Britaniyalik Helen Sharman fazoga uchdi. Endi esa Yevropa fazo agentligi yana bir qadam oldinga tashlamoqda va kamida bir nafar nogironlik bor insonni fazogirlikka tanlamoqchi. Ammo bosh masala fazo kemasini nogironligi mavjud fazogirga moslashtirishdir. Endi oyog'ida biror nogironligi bor yoki bu yo'l ishdan to'xtagan odamlar ham fazogir bo'lish uchun ariza topshira oladi. Ular aynan qanday nogironligi bor odamlarni izlashayotganini ancha aniq aytishmoqda. Biroq baribir bu to'g'ri yo'lda qo'yilgan katta qadam. Har qanday yosh fazogir bo'lish orzusini ro'yobga chiqarish uchun endi ishlashi mumkin. Fazo agentligi xuddi shu maqsadda hozir Xalqaro Paralimpiya qo'mitasi bilan birga ishlamoqda. Jismoniy jihatdan sal farq qilgan insonni bu sohaga yo'latmay, balki dunyodagi eng zo'r fazogirdan voz kechishgandir. Bugun odamlarga ana shu imkoniyat berilmoqda. Xullas, quvonching ichingga sig'maydigan onlar.
Tanlangan har bir odam qattiq ruhiy va jismoniy tayyorgarlikdan o'tadi. Buni o'z boshidan o'tkazgan fazogir juda yaxshi tushunadi. Turli xil tayyorgarlikdan o'tasiz. Bu jarayon aql bog'ir qilmas. Kim o'tarkan deb hayajonlanyapsizmi? Bu fazoni o'rganish yo'lida biz boshlayotgan yangi davr. Odamzodni oy yuzasiga qaytaradigan Artemis dasturi ustida ham ishlayapmiz. Bu yog'i Marsga uchishimizga ham ko'p qolmadi. Saralash jarayonida esa Marsga birinchi qadamni qo'yadigan ilk yevropaliklar tanlanishi ham mumkin. Kimki sayyoralar aro sayohat qilishni istayotgan bo'lsa, mana shu mart oyida ariza topshirishi mumkin. Endi fazodan yerga qaytamiz. Tovuq va yana qator uy hayvonlarini yetishtiruvchi fermalar keng tarqalgan va qishloq xo'jaligidagi ahamiyati ulkan ekanligini bilamiz. Ammo kapalak fermasi haqida eshitganmisiz? Keniyadagi dengiz sohilida ana shunday ferma bor ekan. BBC muxbiri Clay Mutinji kapalak yetishtirishdan nima naf ekanligini o'rgangan. Keniyada qariyb 30 yildan beri kapalak yetishtiriladi. O'rmonga yaqin yashovchi qishloqlardagi odamlar uchun bu go'zal hasharot daromad manbayiga aylangan. Sofiya Saidi 20 yilcha oldin kapalak yetishtiruvchi xo'jalik ochgandi. Bu ish nimas bilan meni o'ziga tortganini aytay. Kapalak g'umbaklarini bozorga olib chiqib sotaman. Tushgan pulga ro'zg'or uchun oziq-ovqat olaman, bolalarimning maktabiga to'layman. Kapalak boqib, 3 ta bolamni o'qitdim. Kipipeyo loyihasi kapalak yetishtiruvchi oilalarga kerakli qo'shimcha tijoriy yordam berib keladi. He normally catches adult butterflies. Kapalak boquvchilar voyaga yetgan kapalaklarni tutib, uylardagi to'r qafaslarda urchitishadi. Qafaslarda turli o'simliklar ham o'sadi. Urg'och kapalak o'simlikka urug' qo'yadi. Keyin ulardan qurtlar chiqadi. Qurtlar esa vaqt kelib g'umbakka aylanadi. Dehqonlar ana shu g'umbaklarni terib, o'z namoyandalari orqali bizning Kipipeyo tashkilotimizga yuborishadi. Kipipeyo loyihasi vakillarining aytishicha, bahordan to kuzga qadar dehqonlar bir haftada 150 dollardan pul ishlashadi. Ayni paytda odamlar tabiatni asrash qanchalar muhimligini ham tushunib yetishmoqda. Kapalak yetishtirish davomida o'rmonning bizga foydasi qanchalik kattaligini angladik. Tabiatni kelajak avlodlarimiz uchun ham asrashga intilmoqdamiz. Richard Bennett ham Keniyada kapalak xo'jaligini tashkil qilgan. Biznesni yuritish oson kechmagan, biroq u kapalak eksporti oshib borayotganini aytadi. The market itself is basically the educational market. Uzoq yaqindagi kapalak bozorlari ko'proq ta'lim sohasiga bog'liq. Odatda maktab o'quvchilari maxsus kapalak bog'lariga borib, dunyoning turli nuqtalarida uchraydigan kapalaklar bilan tanishadilar. Hozircha jahonda 200 tana shunday joy bor. Men asosan Amerikadagi 70 tana shunday bog'ga kapalak yetkazaman. Ko'pchilik kapalaklarning go'zalligini yaqindan tomosha qilib zavqlanishni istaydi. Kapalak yetishtirish orqali esa ham ularni asrash, ham odamlar uchun daromad manbai yaratish mumkin bo'lmoqda. Dasturimizda jonzotlar mavzusini davom ettiramiz. Itning kuni iborasi o'ta mashaqqatli hayotni tasvirlash uchun ishlatiladi. Ammo Amerikadagi bir itning hayoti havas qilsa arzigulik bo'lib chiqdi. Itini chin dildan sevgan egasi bisotidagi 5 million dollarni unga vasiyat qilib ketibdi. Endi itning kuni qanday kechayotganini ko'raylikchi. Bu kuchukcha Lulu. U millioner. Egasi Bill Doris Luluga 5 million dollar meros qoldirgan. To'g'risini aytsam, nima deyishni ham bilmay qoldim. Marta kuchukchaning marhum egasi Bill bilan yaqin do'st edi. U itini yaxshi ko'rardi. Vasiyatga muvofiq Luluga endi Marta qaraydi va bu uchun haq ham oladi. Juda aqlli it. Marta endi 5 million dollarning hammasini kuchukcha Lulu uchun sarflaydimi? Ko'ramiz, harakat qilaman. Shu bilan navbatdagi dunyo dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda BBC Uzbek deya izlang. Veb-sahifamiz ham bbcuzbek.com. Kelgusi dunyomizda uchrashguncha.